Eşigingiz yoniga bir nihol ekdingiz. Yoz bo'yi uni sug'ordingiz, tagini yumshatib, parvarishladingiz. Bu nihalga mehringiz tushdi. Lekin bir tong uyg'onib, nihalingizda xabar olishga chiqqaningizda kimdir uni yo atayin, yo bexosdan sindirib ketganiga ko'zingiz tushdi. Kun bo'yi dilingiz xira bo'ldi. Chunki nihol ildiz otib ko'kka bo'y cho'zayotgandi. Undan umidingiz bor edi. Biz farzandlarimiz dunyoga kelganda ularni nihalga, chechakka tenglashtiramiz. Har birimiz o'z bilganimizcha, o'z xohishimizcha ularni parvarishlaymiz, shakl beramiz. Lekin afsuski, bu nihollar doim ham biz kutganchalik natijani bermaydi. Ayrimlari birovlarning aybi bilan uvol ketsa, ayrimlariga biz, ya'ni ota-ona bergan mehr yo kamlik, yo ko'plik qilib, noshukurchilik yo'lini tanlaydilar. Tarbiya poydevorining mustahkam bo'lishida oila, ota-ona asosiy vazifani bajaradi. Lekin hayot bir tekisda davom etmaydi. Uning o'ziga yarasha pastu balandliklari, to'fonlari, serob. 2020-yil sentyabr oyida tongi sahar ertalab 5larda janjal kelib chiqqan. Ana bir bolaga o'xshab bir o'yin kulguni tomosha qilib bir pivo ichib ana qilib chiqib ko'chaga dedim-da, xursandman, chiqdim ko'chaga. Ular Gorod nomli tungi klubiga kelishadi. On odihal со своими знакомыми. Menga bitta qiz kelib, turtilib ketib qoldi. Assalomu alaykum deb so'rashsam, qo'limga ratsiyani pas qildilar, tiqtilik 3 marta. Keyin ye dedim-da, bundoq qarasam yuzimga ta'sirlat, urib qoldilar. Shapaloq urgandan keyin avtomashinada o'tirgan Hajayevning o'rtoqlari chiqib keladi. Qarasam hamma qimirlab qoldi, men ham o'rish tarafga qarab yugurdim. Yugurgan joyimda yon boshimdan qatta bir narsa kelib urildi. Hajayev Sanjar belida pichog'i bo'ladi, oshxona pichog'i. Men shu yoshli o'lib qolgani uchun pushaymonman. Ayrim yoshlar orasida qonun qoida talablarini mensimaslik negadir urfga aylanib bormoqda. Jamoat joylarida, o'zaro munosabatda ham bepisandlik, o'zgalarni behurmat qilish, muloqotda haqoratli so'zlar ishlatish, zo'ravonlik, afsuski odat tusiga kirib ulgurdi. Birov tanbih berganda uyalmaslik, aksincha o'zidan kattalarning betiga shartta javob berish, undan ham yomonrog'i haqoratli so'zlarni ishlatish ayb sanalmayapti. Arzimagan gap so'z uchun zo'ravonligini namoyon etib, hatto sovuq qurol ishlatish, turli jismlar bilan shafqatsizlarcha jarohat yetkazish urfga aylanmoqda. Ta'lim tarbiya, ma'naviyat haqida har qancha gapirilmasin, hammasi havoga uchib ketgandek. Buni esa biz oiladagi tarbiya, aniqrog'i tarbiyasizlik bilan bog'laymiz. Bunday xulosaga kelishimizga esa kuzatuvlarimiz sabab bo'ldi. 2020-yil sentyabr oyida tongi sahar ertalab 5larda Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasida joylashgan Anor Plaza binosini oldida janjal kelib chiqqan. Janjal natijasida Hajayev Sanjar 4 nafar shaxsga qo'lidagi oshxona pichog'i bilan tan jarohati yetkazgan. Buning natijasida 2 nafar shaxs vafot etgan, 2 nafar esa og'ir tan jarohati bilan kasalxonaga yetkazilgan. Hali beli og'rib pul topmagan, biron bir ishni qoyillatib bajarmagan, hattoki hayotdagi maqsadini aniq bilmagan bu kelajagimiz egalari kimdan yoki kimlardan ibrat olyaptilar? Yoshlarda vatanga, oilaga, insonlarga, qonun qoidalarga bo'lgan hurmat hissi nega o'lib bormoqda? Nima uchun yashashdan maqsadni ko'p pul topish va shu pullarni kayfu safoga sarflash deb bilyaptilar? Eng achinarli tomoni, ularning bunday ish tutishlari aksariyat hollarda kattalar, aniqrog'i ota-onalar tomonidan ma'qullanadi. Shunday, ya'ni farzandining kelajagini faqat moddiy tomondan ta'minlash zarur deb fikrlaydigan ota yoki onalar farzand voyaga yetgach, uning o'qishini davom ettirishiga emas, balki pul topib kelishiga ko'proq e'tibor qaratadilar. Hajayev Sanjar Tursunov Aziz hamda Mullajanov Sardorlar, bundan tashqari ularning yonida yana 4-5 odam bo'lgan. Bular kechasi soat 10 da shahar aylangan chiqishgan. Kechqurun soat
11'li atrafıda. Ağzım tanışım borgen. Bakayım, avaz ekamlığı telefon kıldım. Ben burada kırıp az gün oturduk. Yoldaki gün Sancar ile tanıştık. Bolaga o'xshab bir o'yin kulguni tomosha qilib bir pivo ichib anaqa qilib chiqiy ko'chaga dedim-da xursandman chiqdim ko'chaga. Bordim shu tanishlar bilan ko'rishib shu go'rda o'tirdik, boshqa qildik. Shu azgina ichdik. Sardor bilan yo'lda tanishdik. Rahmatullo yo'lda bor edi. Joy yo'q edi yo'lda. Keyin yo'ldan chiqdik-da shu mashi Anor Plaza go'rdga Sardor, Sanjar, Rahmatilla keldi. Ular One More tungi klubiga borishgan, u yerda biroz dam olishgan, spirtli ichimlik iste'mol qilishgan. U yerda tungi klub ish vaqti tugaganligi sababli ular shu Yunusobod tumani Amir Temur ko'chasidagi 129B binosida joylashgan Go'rd nomli tungi klubiga kelishadi. O'tirdi. Ben kitabımı şu bütülkü pivi içtim. Yanımızı da oturken stolde şu an bize de pasta gap tartışıp getip koyan şu an operli iyi bir kadınlar. Şöyle oturuşu ortadaki stolde. Az bir tursunu koş, yani kaç yok olup kaldı, nimçesi. Ben nechanli axraniga upravlayishiga yetdim. Shunaqa xos topsanglar hozir beraman dedim. Endi ota-onasi koronavirus bo'lib bolnitsada yotibdi. O'shanga telefoni, uy kaliti, mashina kaliti ichida puli bo'lganmi? Shu tungi klubida shu stol ga buyurtma berib, o'sha stol o'tirishadi. O'sha xuddi shunaqa dam olish paytida ular takroran spirtli ichimliklarni iste'mol qilishadi. Sanjarbek va uning do'stlari tungi klubiga kelganlarda bu yerda ko'ngilxushlik qilishni istab yig'ilgan yoshlar oz emas edi. 2020-yil 19-sentyabr taxminan soat kechki 7:00larda men do'stim Ali Husaynov bilan birgalikda Anor Plaza majmuasining yoniga bordik. Biz borishimizdan maqsad biz ortağımız Koreya davlatiga uchib ketishi bo'yicha o'tirish qilib o'tirmoqchi edik. Yig'ilib. O'sha Anor Plaza'ning 2-chi qavatida joylashgan Седьмое небо klub restoranga kirib, bu yerda o'yin kulgi qildik, spirtli ichimlik ichdik. 20 sentября Точнее, нет, 19 сентября, еще до полуночи, мы с моим другом Ахмедовым Азизом поехали в клуб «Город» отмечать его день рождения. Мы с другом поехали в клуб «Седьмое небо». Зашли, отдыхали вдвоем, начали пить алкоголь, водку. Потом я встретил своего друга. Он отдыхал со своими знакомыми, где был Али, Данил, все, других не знал. Седьмое небо уже закрывалось, мы поднялись на третий этаж в клуб «Город». Начали там отдыхать. Тоже пили напитки алкогольные, все было нормально. Без Али Гусейнов, да? Сот, как мы на киллерге там, седьмое небо да болды. Ундан кейн, чинчи этаж джолешкен, «Город» намли клубке чықтык. Bu yerda taxminan soat 4-5-lagacha o'sha yerda o'tirib o'yin kulgi qildik. Tungi klub ertalab sahar soat 5-da yopilishini e'lon qilgandan keyin bular ko'chaga chiqishadi. Ali и я, грубо говоря, познакомились с девушками. Две девушки было еще. Bu pastga tushib ketganimizda menga bitta qiz kelib turtilib ketib qoldi. Ushlab oldi qo'limni. Ko'chaga chiqishganda ulardan keyin shu klubda dam olgan, o'yin kulgi qilishgan ikki nafar qiz bilan besh nafar o'g'il bola
çıkıp gelişadi. Ular çıkıp ketgan paytda Tursunov Azbek tomonidan şu iki nafar kızga gap otiladi va şu bu gap otilgan natijasida ushbu qizlar o'zining munosabatini bildiradi Tursunov Azizga, e'tirozlarini bildiradi. Qarasa u qizlar so'kinib tushyapti. Pastga tushganda qizlar so'kinib tushyapti, deyishki nima deydi, uspokoitsiz dedim. Men so'kib ketdim, men ham ey uspokoitsiz dedim. Hal so'kdi, men ham so'kvordim. Menga qaradi-da, endi adashib ketganini ko'rdi, buni ham ma'sul menimcha. Barang deb qoldi. Keman pashlar nayaqqa dedim. Там образовался какой-то конфликт с девушками. Мы подошли, я, Фарух, девушек забрали, их увели в другую сторону, подальше от конфликта там. Сегодня вел тарак печь сам, когда сам игры мы бейшь тебе, шери ларм моло воге. Мы не волен мы вот, тем чили мы не псорис, сорал вот, мы же на кызла уго, я не соком вот, башка вот, у нас кызла гедным. Şu an milli değildim, birbirimize geldim. Kol koter milli değildim. Söyleyeyim, damasla bize en damamızı, terkala kolamız edin. Voqeaga shu o'rinda nuqta qo'yilgandi. Har kim tinchgina o'z yo'lda ketganida-ku, hech qanday dilxiraliklarga o'rin qolmasdi. Lekin spirtli ichimlik ta'sirida bo'lgan yigitlar indamay ketishni, qarshi tomonga, aniqrog'i qizlarga yon bosishni istamadilar. Tortishuv tinchigandan keyin 2 nafar qiz va 3 nafar yigit yo'l yuziga chiqishadi. Katta ko'chaga o'sha yerda gaplashib turishganda Tursunov Azbek va Mullajonov Sardorlar shu qizlarni oldiga yugurib borishadi. O'sha yerda ular bilan yana tortishuvni davom ettirishadi. Вы видели, что у них конфликт словесный. Словесная перепалка была с группой парней. Там где-то, может быть, 4 парня было. У девушек, да. У этих как раз-таки самых двух девушек. Ну, мы молча с моим другом подошли к ним. Получается, ни слова никому не сказали, просто взяли их под руки и отвели в сторону, начали отводить. То есть ни парням ничего не сказали, с кем они ругались, ни им самим. Отвели их в сторону, к нам Али присоединился, из клуба вышел. Мы все вместе стояли, я, Фарух и две девушки, и Али. Стояли, общались и Яндекс вызывали такси. И сзади началась опять какая-то словесная перепалка. Uni ko'rgan Hajayev Sanjar va boshqalar ham ularni ketidan borishadi. Gaplar tortishadi. Kuchidi ular bilan birga turgan qo'rqichilar boshlig'i Fazliddinov Ixtiyor, keyin tungi klub menejeri To'lqinjonovlar ularni borib ajratishadi. Biz janjal bo'layotganda bordik-da biz. U yerda chalkashlik juda ko'p bo'lgan. Bir-biriga so'kinib, nima qilib, haqoratlashishlar bo'ldi. Ajratishga nima qilib uyga borishga harakat qildik. Hammasi tinch bo'lgandan so'ng ko'chaga tungi klubdan 2 nafar ichki ishlar xodimi chiqadi. Sudda aniqlanishicha mazkur ichki ishlar xodimlari spirtli ichimlik iste'mol qilgan holatda bo'lganligi aniqlangan. U sud majlisida o'zining tasdig'ini topdi. Buni video kamera orqali amalga oshirilgan yozuvlardan ham ko'rish mumkin. Shunda ichki ishlar xodimi Hajayev chaqiradi yoniga. Ungacha o'sha Tursunov Aziz, Mullajonov Sardor va boshqalar uje avtomashinaga o'tirib, tungi klub poldan ketishmoqchi bo'lishadi uylariga. Mashinaga o'tirib ketayotgan paytimiz. Mashina bir 2 metr qo'zg'aldi. To'xtang, men qolib ketdim dedim-da, mashinaga o'tirish niyatida o'tirdim. Kim mashinasi? Sardor ekanmi? Sardor Mullajonov mashinasi. Uje o'tirib ketayotganimizda shu Sanjar bey degan bolani shu ikkita organ xodimi to'xtatib mashinamdan tushirib oldi. Nima qilganda men gaplashyapti deb o'ylabdim. O'tirdim-da, eshik yaxshi yopilmadi. Eshikni yana boshqa yerdan ochib yopaman desam, bu yaxshi kelsan dedi bitta kishi, yoshi o'rtaroq kishi. Keyin kim menmi olib ketsam, dedi. Bordim keyin yonlariga, assalomu alaykum deb so'rashsam, qo'limga ratsiyani pasqa qildilar, tiqtilar 3 marta. Keyin yo dedim-da, mundoq qarasam yuzimga ta'sirlatib urib qoldilar. Mashinani yo'lga to'g'irlab qo'yib, peregonni chaqirayotgandim. Kimdir urib qoldi Sanjar dedi. Qarasam, shu ratsiyasi bor ikkita xodim urib qolganini ko'rdim. Ichki ishlar organi xodimi chaqirib, shu Hajayev Sanjarga tanbih beradi. Tanbih berganda u o'z ratsiyasini antennasi bilan badaniga tegizdiradi. Hajayev Sanjar va bir marta yuziga shapaloq beradi.
klubni nachalniki deb o'yladim, ularning egasi deb o'yladim. Endi Grajdanskiy formalarlar, ratsiyalar. Keyin o'sha tushuntirayotgan paytda yana urib qoldilar. Nimaga unaqa qo'z, yoshingiz katta degan deb so'rasam, javob bera olmayaptilar. Bolalar o'sha tushgandan keyin ratsiyada naryad chaqirib yubordilar. Naryad chaqirib yubordilar, endi ular qizlarning yonida o'zini ko'rsatish maqsad bo'lganmi, nima maqsad bo'lgan, men tushunmadim. Besabab urdilar chunki. Shapaloq urgandan keyin avtomashinada o'tirgan Hajayevning o'rtoqlari chiqib keladi va ularning o'rtasida yana tortishuv paydo bo'ladi, janjal bo'ladi. Nima sababdan ichki ishlar organi xodimi ular anglashdi, qo'lidagi ratsiyasini ko'rib, uni yurish-turishini ko'rib, gap-so'zlaridan bilishdiki, bu ichki ishlar organi xodimi. Yana qatandir bola keldi, bir-biriga so'kinib, uzoqdan keyin yaqinlashib, bir-birini tortib ketishdi. Janjal davomida tungi klubdan Karimov Sardor, Gusinov Ali, Smilov Danila chiqib keladi, 3 nafar shaxs. Shunda Fazliddinov ixtiyor qo'riqchilar boshlig'ini Karimov Sardor taniydi. Shu janjalga Karimov Sardor keladi. Karimov Sardor kelib, ixtiyor aka, tinchlikmi, nima bo'yapti deganda, Mullajonov Sardor unga aytadi, tinchlik emas, nima qilarding degan so'z, anaqa gap qaytaradi. Ularning o'rtasida yana tortishuv bo'ladi, janjal bo'lib ketadi, urush bo'lib ketadi. Mullajonov bilan Karimov Sardorlar o'rtasida urush bo'lib ketadi, bir-birini urishadi ular. Spirtli ichimlik iste'mol qilganim sababli mast holatda dedim. Chiqsam yo'lni boshida urush janjal bo'yotdi. Yerga men yugurib bordim. Urush niyatida emas. Birinchi o'rinda ajratish nima bo'lish, nima bo'lganligini qiziqish niyatida borib yerda o'tirgan shoqchilar boshlig'ini yoniga borib, "Aka tinchlikmi?" deb so'radim. Sardor bey bilan o'zaro men urushib ketib qoldim. Nimaga? Ketdi bir narsa deb uzoqdan kelib qoldi, bundan so'kinishdim, bilmayman. Urushib ketib qoldik, bo'ldi. Men ajratishdi, yo'lni bu yerga olib o'tib ketdi. Sababini aytasiz. Chunki men u bola bilan urushganim ham yo'q, men hech kim bilan urushganim yo'q. Men Sardor bey bilan nimaga u kelib menga urushib bunaqa janjal bo'lib ketganini ham bilganman. Kimdir unga bor degan. U o'ylaganki, o'sha bizga tarafga qarab yugurib kelib qolgan. Urushda bo'lgan bolalardan qarshi savol bo'lib, tinchlik bo'lmasa nima bo'ladi deb urush janjal to'polon boshlanib ketdi o'shundan. Men yo'l yuziga chiqqanimda men Ali Husaynov ajratishga harakat qildi. Sardor Mullajonov bilan birgalikda urushib ketdik. Karimov Sardor ketadi. Lekin yana qaytib keladi. Qaytib kelganda shu yarashmasa dedi. O'sha qilgan ishida noto'g'ri ekanini tushungandan keyin yarashaman bo'ldi, 5 ta olamiz deydik, ketmoqchi bo'ladi. Lekin yana o'rtaligida janjal bo'lib boshlanib ketadi. Shunda qo'riqchilar boshlig'i Fazliddinov ixtiyor Karimov Sardorni quchoqlaydi-da, yo'li nari bir boshqa betiga olib o'tadi. Yo'lni o'rtasida turdim. Qarasam hamma qimirlab qoldi. Men ham o'sha tarafga qarab yugurdim. Yugurgan joyimda yonboshimdan qattiq bir narsa kelib urildi. Orqamdan kelib kimdir o'sha tarafga qarab yugurayotganini ko'rib, oldindan mendan tezroq kelib urdi, yiqitdi. Kimligini bilmadim, tergov jarayonini bilsam o'sha o'lgan bola ekan. Ali Husaynov. Shunda Karimov Sardor orqasidan Hajayev rahmatulloh bilan Hajayev Sanjar yugurib keladi-da, uni tepishadi ular. Bitta zarba o'sha qo'riqchilar boshlig'i Fazliddin ixtiyoriga tegadi, qolgani Karimov Sardorga. Shu joyda janjal boshlanib ketib qoladi. Janjalni ko'rgan Gusinov Ali, Smilov Daniil, Ahmedov Azizli, Tursunov Azizli hammasi o'sha qarama-qarshi tomonga yugurib o'tadi. Yugurib o'tganda urushib bo'lib ketadi. Hozir keyin uchunmo'chilikni yechish kerak. Insonmiz-ku, tilimiz bor, aqlimiz bor, gaplashish kerak, boshqa qilish. Tushuntirayotgan paytimizda o'sha qarasam Sardor Mirjon yerda yotibdi. Pichoq tiqib qo'yishdi, o'ldirib qo'yishdi deb o'yladim-da, men ham keyin mundoq bir Sardor Mullajonovga qarayman, bir buyoqqa qarayman, o'sha qora sopliman mundoq, uzunligi mana mundoq temir, o'sha uchli temir ko'tarib yugurib kelyapti. Kimdir belini ushlayapti, kimdir ichki cho'ntagidan pichoq chiqazyapti o'sha ichidan. Men ularni tanimayman. O'sha bolalar chiqazyapti-da, o'sha otilyapti. Endi men ham kuchli ruhiy hayajonda og'ir haqorat qilishyapti, g'ayriqonuniy harakatlar qilishyapti. Men ham kuchli ruhiy hayajonda mana oldimda kim turgan bo'lsa, birin-ketin o'sha qasddan shu ishni qilib qo'ydim o'zim. Nima qildim? Qilib qo'ydim. O'sha kuni kimni pichoqladim, nima qildim bilmayman. Hajayev Sanjar belida pichog'i bo'ladi, oshxona pichog'i. Shu oshxona pichog'ini olib, birinchi Gusinov Aliga zarba beradi. Ikkita zarba beradi. U zarbadan Gusinov Ali yerga yiqiladi. Я поворачиваюсь назад, Гусейнов Али лежал весь в крови.
Я подошел, пытался его перевернуть, мне в первую очередь показалось, что его машина сбила. Потому что рядом проезжали машины, это было на проезжей части. Я думал, что его сбила машина и пытался ему как-то помочь, оказать медицинскую помощь, пощупал пульс, он, к сожалению, уже скончался. Я начал кричать, что вызвали скорую. Подбежали те девушки. У Никиты Данспинов Данилги зарба береды. Китам что зарба береген, ям ехалген. Первое, что мне под руки попалось, была, на мой первый взгляд, это была арматура. У меня под ногами лежала. Как она там оказалась, каким образом, я не знаю. Увидев, что все уже серьезно, я схватил с земли ее, рюкзак бросил на землю и побежал в эту толпу. Китеда Ахмедов Азиз. Фақатгина меҳмон бўлиб ўтирган бола ҳам ажратмоқчи бўлиб борганда унга ҳам қорин соҳасига пичоқ тиқилади. Я побежал помочь Али. Я только в эту кучу людей забегаю, прилетает удар в бок, правый бок. Я сначала подумал, то, что это кулаком ударили. Буквально через секунд 30, полминуты, я чувствую, у меня что-то текет с правого бока. Я подумал, это пот, наверное, или что-то такое. И у меня уже началось в глазах темнеть. Я уже понял, что-то не то со мной происходит. Я поднял футболку, посмотреть, что это, и уже увидел то, что у меня в правом боку ножевое ранение. Потом я обернулся назад, услышал то, что Ахмедов Азиз что-то кричит, ай, мне больно, вот. И повернулся назад, он лежал на земле, держался за бок, оказывается, его порезали ножом, не просто ударили. Я, естественно, сел на колени рядом с ним, перекрыл рану руками, и до приезда сотрудников милиции, а не скорой, потому что скорая очень долго ехала, до приезда сотрудников милиции я был с ним. Из-за чего началась драка, я не знаю. Ularni shu tinchlantirish maqsadida o'tgan, lekin Hajayev Sanjar tanishi bo'lgan Tursunov Az ham voqea joyiga borganda, Hajayev Az bu o'sha Karimov Sardori o'rtoqlari deb o'ylab, uni qorin sohasiga ham pichoq uradi. Bitta qarasang, naroda yo'lni nari betida, o'rtasida, naroda yugurib odamlar o'tib ketyapti, bolalar o'tib ketishyapti. Kemayoga yugurib bordim, yo'lni nari betida bizani bolalar yo'qmiyor degan aniqdi. Men yugurib bordim de, Sraziyoga borishim bilan kimdir menga pichoq tiqib qo'ydi. Kimligini payqamadim, ko'ra olmadim, eslolmayman o'yda kimayotganini. Shu bilan shu qolgan voqeani eslolmayman. Zarbalar natijasida Gusinov Ali voqea joyida vafot etadi. Ali Gusinov он лежал на земле, окровавленный весь. Лежал на правом боку, получается, я его перевернул, лицо все окровавленное, в луже крови лежит. И увидел у него в груди от ножа ранение. Пощупал пульс, но он уже был мертв, к сожалению. Смелов Даниил касалханада вафот этад. Я в шоке, до сих пор в шоке. Я сейчас, у меня как из-под земли, земля уходит. Я вот сижу, до сих пор не верю, что у меня сын нет. Идет как во сне. Мой сын просто чисто шел с мирными намерениями разнимать. Ахмедов Азиз bilan Tursunov Azizbekga ko'rsatilgan birinchi tibbiy yordam natijasida oqibatda u ularni hayoti saqlab qolindi. Shu o'rinda biz kabi siz azizlarda ham o'rinli savol tug'ilgani aniq. Bu yosh yigit-qizlarning ota-onalarichi? Farzandlari tunda bemaqsad ko'cha sang'ib, tongda uyga arang oyoqda turar holatda qaytsalar u, ular o'z yotoqlarida tinchgina orom ola biladilarmi? Otalik, onalik tuyg'ulari bunga yo'l qo'yadimi? Yoki bo'lmasa voyaga yetdimi, tergash shart emas. Bu mustaqil inson, nima qilsa ham o'zi biladi, aqidasi bizlarning ham ongimizni zaharlab ulgurdimi? Aslida bizning xalqimizda bir tushuncha bor. Aniqrog'i bor edi. Odam 30, 40, hatto 50 yoshga chiqqanda ham ota-onasi uchun bolaligicha qoladi degan. Aynan shu tushunchalar yo'q bo'lib ketmagan oilalarda hamon farzandlar ota-onalariga ters javob qaytarmaydilar. Tunda ko'cha sang'ib, tonggacha kayfu safo qilmaydilar. Masalas holda uy ostonasidan xatlamaydilar. Ular oila kattalaridan andisha qiladilar. Andishasizlik esa illatlarning ildiz ochishiga, zamin yaratishiga so'nggi paytda ko'p bora guvoh bo'lyapmiz. Yana bitta narsani to'xtalib o'tishimiz kerak, shu ichki ishlar organlarining vakili
voqea joyida bo'lib, Sanjarga tarsaki bergan. Kan janjal kelib chiqishini bir sababchisi-da bu. İçki ishlar organlar xodimi. Biz endi sudda aniqlangan shu shaxsga nisbatan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan xizmat tekshiruvi o'tkazilgan. Xizmat tekshiruvi yakunlariga ko'ra ushbu shaxs egallab turgan lavozimidan ozod etilib, pastroq lavozimga o'tkazilgan. Ushbu ichki ishlar xodimi, ya'ni tezkor vakil so'roq qilingandi. U o'z ko'rsatuvida quyidagilarni bildirgan, ya'ni voqea kuni kechpayt soat 1:30 da kirgan tungi klubga. 3:30 u 3:40 da kirgan tungi klubga va 5:30 da kirgan tungi klubga. Tasavvur, 3 marta tungi klubga kiryapti. 3 marta kirganda ham 3 martada ham tungi klubi faoliyatini to'xtatish chorasini ko'rmayapti. Video kamera yozuvida ko'rish mumkinki, shu ichki ishlar organlarining xodimi tungi klubga kirib, o'zi spirtli ichimlik iste'mol qilib o'tirgani guvohi bo'ldi. Va u Hajayev Sanjar bilan qizlarni o'rtasida tortishuv bo'lganiga ham guvohi bo'lyapti. Lekin guvohi bo'lib turib tegishli choralarni ko'rmayapti. Agar shu shaxs ichki ishlar organlariga xabar berib, ratsiyasida naryad yoki o'sha patrul post xizmati vakillarini yoki boshqa ichki ishlar organlari sohasining vakillarini taklif qilganda bu holat bo'lmasdi. Har bir inson voyaga yetib biron bir kasbni tanlar ekan, shu yo'nalishda sidqidildan mehnat qilishni, el-u yurt koriga erishni maqsad qilish kerak. Lekin afsuski ayrim shaxslar mansab otiga minsa yoki biron bir vakolatga ega bo'lsa, asl burchini unutadi. Kibrga beriladi. O'zgalarning ustidan hukmronlik qilishni istab qoladi. Agarda shu tunda ichki ishlar organlari xodimi vakolatidan o'z o'rnida to'g'ri foydalanganida, ehtimol bu jinoyatning oldi olingan. Ikki navqiron yigit bevaqt hayotdan ko'z yummagan. İki oila farzand dog'ini ko'rmagan bo'larmidi? O'zi sportmenman, unaqa ichib chakib yuradigan bola emasman. Qaysi sportdan shug'ullan? Kandidat master sportman, o'sha pinchak silatdan, kickboksdan, masalan, boksdan shug'ullanib, taekwondo 3 yoshimdan beri o'sha zalga qo'shvorardilar odam. Hajayev Sanjarbek 1997 yili tug'ilgan, 17 martda. Kickboks sport turi bilan shug'ullangan va u sport master nomzodi bo'lgan. O'zbekistonda o'tkazilgan bir nechta turnirlarda birinchi o'rin sohibi bo'lgan. O'zi minob qarasa unaqa to'polonchi yo'q bo'lmas. Biz kuchimizni o'sha ringda ko'rsatgan bolalarmiz. Masalan, ko'cha-kuyda bezorlik qilib unaqa bakalamasmiz-da. Yigitlarni kuzatsangiz bo'y bastiga, ko'rimiga havasingiz keladi. Lekin gap so'zlari-yu fikr mulohazalarini eshitgach, birinchi taassurotda yanglishganingizni anglaysiz. So'zlardagi, nigohdagi kibr, Alloh bergan husndan, aqldan, kuch-quvvatdan o'rinli foydalana bilmasliklari ularga bo'lgan havasingizni so'ndiradi. Turli jangari yoki fantastik filmlarni ko'rib, namoyish etilgan notabiiy holatlarni qahri qattiq kimsalarning zo'ravonlik usullarini ko'rib, undan ruhlanib, hayotga tatbiq etib ko'rayotganliklardan afsuslanasiz. Xayol va hayot chegarasini, muvozanatini aniq anglab turish uchun esa insonga uyg'oq ong, aql-idrok, fahm-farosat lozimdir. Mening yonimda o'sha pichoq bo'lmaganda bu narsa bo'lmasdi, o'sha xodim bo'lmaganda mashinada ketayotgan joyimizda tushirib olmasa bu narsa bo'lmasdi. Men ikkita sababchi ko'ryapman bu yerda, men o'zim bilan o'sha xodim qolganlar endi erkakchilikda bo'ladi. Ular janjallashib, melki pristupnosti, endi janjallashib bir-biriga shapaloq bergan, ajratilgan bo'ldi. O'tda hech qanaqa hech narsa bo'lmagan. O'g'il bolani yonida pichoq olib yurishi bu o'g'il bolaning o'zini xatti-harakatiga yetarlicha javob bera olmasligidan dalolat. Agar tarbiya beruvchi bu ota bo'lishi mumkin. Bu qazdir bir sport sohasiga qatnayotgan bo'lsa, uni murabbiy bo'lishi mumkin. O'sha tegishli tarbiyani bermasa, ularni to'g'ri yo'lga boshlamasa, shu shaxs yonida o'tkir tig'li jism ko'tarib yurishga majbur bo'ladi. Nimaga? Chunki u ko'zi yetadi, u boshqa shaxsga qarshi birga-bir chiqa olmaydi. Undan kalta yeyishi mumkin. Shu kalta yemasa uchun pichoqni ishlatishga majbur bo'ladi. Hammasi shu tarbiyaga, saboqqa bog'liq.
Aslida har bir ota-ona farzandida o'zining barcha yaxshi yomon xususiyatlarini ko'radi. Go'yoki ular bizning ko'zgudagi aksimiz. Aynan shu aksimiz xira tortmay yorqin bo'lishi esa eng avvalo ota-onaga bergan tarbiyasiga bog'liq. Ayniqsa, balog'at yoshdagi farzandlarimiz o'zlarini kattalardek tutishga, mustaqildek ko'rinishga intiladilar. Aynan shu davrda ular bilan ko'proq muloqotda bo'lish, suhbatlashish, qiziqishlariyu do'stlariga ko'proq e'tibor qaratishimiz lozim. Nazoratni esa zimdan olib borsa ham bo'ladi. Barchaning dilbandi o'zi uchun aziz, lekin sizning nigohingizda hammadan aqlli, hammadan tarbiyali, hammadan bilimli va hammadan uddaburon ko'ringan farzandingiz aslida bunday bo'lmasligi mumkin. Farzandiga mahliyo bo'lib, uning kamchiliklarini ko'ra olmagan yoki bo'lmasa, ishini bahona qilib yetarli e'tibor ko'rsatmagan ota-onalar oxir-oqibat o'zlari kuyib qoladilar. Boshqalardan dashnom eshitadilar. El yurt oldida yuzlari shuvit bo'ladi. Men masalan odam o'ldiraman deb chiqmoqdim. Masalan o'qishga kiruvdim. 2 kun sabr qilsam o'qishga ketardim. Bu Turk davlatining oliy o'quv yurti tomonidan Hajiyev Sanjarga yo'llangan taklifnoma u o'qishga qabul qilinganligini tasdiqlaydi. Bu Turkiya davlatiga 22 sentyabrda uchib ketish kerak edi. Voqea 20 sentyabrda sodir bo'ldi. 2 kundan keyin bu uchib ketish kerak edi Turkiya davlatiga o'qib tahsil olgani. Lekin o'zining nojo'ya xatti-harakati natijasida uning ota-onasini nazoratini susaytirishi natijasida mamlaka noxush holat yuz bergan. Men shu yoshli o'lib qolgani uchun pushaymonman. O'sha xodim tushirib olgani uchun pushaymonman. O'sha mashinadan men o'sha koshki tushirmasaydi deyman. Koshki o'sha pichoq mening yonimda bo'lmasaydi. Endi hamma shayton yo'ldan yo'l nima desa bo'ladi. Yo'ldan urdi deysh ham noto'g'ri-da. Shayton yo'l ko'rsatdi, biz o'sha yo'lga yurib qo'ydim-da. O'zi ayb menda hamma. Shu pichoq bo'lmasa shu narsa yo'q edi. O'sha yosh bolalar ham tirik bo'lardi. Hamma ayb menda. Men bitta o'tiribman. Masalan, ota-onam kelyapti. Siqilishliklar. Men ularning siqilishligini ko'rib, men o'zim siqilib ketdim. Menda bularni butun bir farzandi yo'q-da hozir. Men-ku tirikman. Men tirikman. Qamoqxonadaman. Endi qachondir chiqsam chiqaman. Men hayotman, ne demoqchiman? Ularning farzandi yo'q. Endi ularga Баба абсулланас қанағадыр бабыр. Я хочу вообще, кто убил моего сына, чтобы ему дали пожизненное заключение. У нас гуманное государство отменило смертную казнь. Чтобы людям неповадно было в нашем обществе ходить с ножами, с цепями, с дубинками. Чтобы они знали, что есть такая статья пожизненное заключение. Umr oqar daryo kabi, quvonchli, baxtga to'la damlar bir zumda o'tadi, ketadi. Lekin hayotning shunda daqiqalari ham mavjudki, har soniyasi yillarga, oylarga, asrlarga tengdek tuyuladi. Ayniqsa, panjara ortidan yorug' dunyoni kuzatish inson bolasi uchun og'ir, lekin odamzod ham qiziq. Hayotining ortga qaytmas, har daqiqasi qadrli damlarini behudaga sarflaydi, jinoyatga qo'l uradi. Qo'llariga kishan urilishiga sabab bo'luvchi qilg'iliklarni sodir etadi. Hajiyev Sanjarbek Botirxon o'g'liga sud tomonidan 19 yil muddatga ozoddan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Qolgan sudlanuvchilarga ozodlikni cheklash jazolari belgilandi. Ozodlikni cheklash jazosini o'tash uchun ularga belgilangan cheklovlari og'irlashtirildi. Ularga kechki payt soat 18:00 dan ertalab soat 8 ga qadar uydan tashqariga chiqmaslik majburiyati yuklatildi. Undan tashqari ommaviy tadbirlarda ishtirok etmaslik, muayyan joylarga bormaslik, xususan restoran, kafe, bar, tungi klublarga bormaslik, undan tashqari Toshkent shahridan tashqariga chiqmaslik kabi cheklovlar belgilandi. Va ularga ushbu cheklovlarni buzgan taqdirida Jinoyat kodeksimizning 48.1 moddasini 5-chi va 6-chi qismlar talabidan kelib chiqib, shu tayinlangan jazo og'irrog'iga, ya'ni ozoddan mahrum qilishga almashtirilishi mumkinligi haqida tushuntirish berildi. Jabrlanuvchiligi yetkazilgan zarar qismiga to'xtaladigan bo'lsak, marhum Gusinov ahli qarindoshlari tomonidan shu
dafn marosimlari, uni ota-onasini Amerika Qo'shma Shtatlaridan karantin paytida keltirish uchun jami 22 ming AQSh dollari xarajat qilingan. Sud majlisida o'sha marhum Gusinov Alining qonuniy vakili uning tog'asi ushbu pul mablag'laridan voz kechdi. Pul undirilishi uning jiyanini qaytarib berish berolmasligini bildirib, shu da'vodan voz kechdi. Smilov Danilning qonuniy vakili, ya'ni uning otasi Smilov Timur ular faqatgina Hajra Sanjarga nisbatan da'vo qildilar. Da'vo miqdorini ham belgilab berdilar, moddiy zarar va ma'naviy ziyon miqdorlarini. Jami 500 million so'm aynan Hajra Sanjarni o'zidan undirishni so'radilar. Qolgan sudlanuvchilarga da'volar yo'ligini bildirdilar va o'z navbatida Tursunov Azizbek, Ahmedov Aziz, jabrlanuvchimiz Fazliddinov Ixtiyorli birorta jabrlanuvchimiz sudlanuvchilarga nisbatan da'volar yo'ligini ma'lum qilishgan. Jinoyat sodir bo'lgan kundan 2 kun o'tib, ya'ni 2020-yilning 22-sentyabrida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati tomonidan aynan shu holat tafsilotlari haqida tezkor lavha tayyorlanib, efirga uzatilgandi. Tungi klub rahbarlari hududiy profilaktika inspektorining bir necha marotaba ogohlantirishiga qaramasdan yashirin ravishda faoliyat yuritib kelishgan. Ushbu Gorod tungi klubiga ikki yoqlama ko'tarish moslamasi, ya'ni lift o'rnatilgan bo'lib, uning zinapoya orqali Gorod tungi klubiga kirish imkoniyati mavjud emas. Hozir mana o'zingizlar ham ko'rishingiz mumkin. Ushbu ikki yoqlama ko'tarish moslamasi, ya'ni lift faqatgina lift orqali chiqishi ta'minlangan Gorod tungi klubiga. Ichkarida ya'ni shu video kuzatuv moslamasini kuzatib o'tirgan operator xodimi kuzatuv moslamasida, ya'ni o'zini doimiy mijozini tanigandan so'nggina liftni, ya'ni o'sha ko'tarish moslamasini ishlatadi. Qolgan vaqt ichki ishlar xodimlarining kirishini chegaralab qo'yilgan. Tungi klub rahbariga nisbatan Yunusobod tumani ma'muriy ishlar bo'yicha sudi tomonidan 5 sutka ma'muriy qamoq ko'rinishidagi jazo tayinlandi. Gorod tungi klubiga keladigan bo'lsak, o'sha yerda ichki ishlar bosh boshqarmasining multimedia tomonidan qilingan videorolikda ham ko'rsatilgan. Hudud profilaktika inspektori bir necha marta kelyapti, ogohlantiryapti. Ogohlantirishlarga qaramasdan o'sha bo'ldi ishlamaymiz deb ular yopib, ichkaridan kuzatuv kamerasi orqali faqat o'ziga tegishli odamlarni kirgizib, qolganlarni kirgizmasdan noqonuniy tartibda ishlagan. Noqonuniy tartibda ishlab faoliyat ko'rsatganligi tufayli mana xuddi shunaqa mudhish holat sodir bo'ldi. Uni orqasidan 2 nafar shaxs vafot etdi. Bir nechta shaxslarda shu ozodlikdan mahrum etilishi, javobgarlik tortilishi, tungi klubda faoliyat to'xtatilishiga olib keldi. Mustaqil hayot ostonasini xatlar xatlamas turli illatlar domiga sho'ng'ishni afzal bilganlarning kelajakdan umidi bormi? Ularni balo girdobiga tushishiga birgina qaltis harakat hayotlarini ostin-ustun qilishga yon atrofdagilarning loqaydligi sabab bo'layotganini tan olyapmizmi? 15-martdan boshlab karantin qoidalari kuchaytirilgandan buyon ichki ishlar organlari va o'sha sanepidistansiya xodimlari bilan birgalikda tadbir boshidan buyon ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksda 54-moddasiga asosan 115 mingdan oshiq ma'muriy bayonnoma tuzildi. Shundan 7158 nafari bu kafe barlar rahbarlariga nisbatan bu karantin qoidalarini bajarmaganligi tufayli o'sha maxsus komissiyaning qaroriga asosan soat 11:00 dan ishlash mumkin bo'lmasa ham ishlaganligi, faoliyat ko'rsatganligi bu bo'yicha bir necha videoroliklar chiqarildi. 2000 tadan oshig'i bu o'sha sotuvchilarga nisbatan, 131 dan oshig'i bu spa salonlariga nisbatan tuzildi. Tirikchilik ilinjida yoshlarga tamaki, giyohvand modda, psixotrop vositalarni sotayotgan, turli spirtli ichimliklarni pullayotganlarning, tungi klublar, spa salonlar niqobi ostida fahshning yoyilishiga imkon berayotganlarning daromadini halol deb ayta olamizmi? O'zganing farzandini zararli illatga tobi bo'lishiga, jinoyatga qo'l urishiga, kelajagini barbod qilishiga hissa qo'shayotganlar oilasiga harom rizq aralashtirmayaptilarmi? Tomoshabinlarda ham fikr kelishi mumkin, bu agar shunaqa bo'layotgan bo'lsa tungi klublarni yoptirib tashlash kerak degan. Bu narsa bilan masalan yechimi topilmaydi. Chunki bizlar ham huquqiy demokratik davlat, turizm rivojlanyapti bizlarda, turistlar kiryapti bizlarda ham.
Bu fakat o'sha qonunda ko'rsatilgan, o'rnatilgan tartibda, ustavida belgilangan tartibda ishlasa, ish faoliyatini yuritsa, hech qanaqangi huquq buzarligi ham sodir etilmaydi, jinoyat ham sodir etilmaydi. O'sha soat 22:00 dan ota-onasi nazoratda yurgan vaqtda bilan kirgizmaslik, o'sha spirtli ichimlik sotishda me'yordan oshirvermaslik, qanaqadir o'sha huquq buzarlik oldini oladi bu. İçeyetken bursa, spirtli içimlik içeyetken bursa mücavuz. Ama yine bir oru, talep kısa yine bir oru, bir ahir ortada cancel çıkıp götürüp. Lekin bu yılda bütün hukuk tatibat organlarına uzun vakulatı da gönderse emez de bu. Bu, asosan uşa Toshkent şahırda geçiyor ki, cami ki fukarlarda buruşu soplanadı bu. Eğer tüngü kulüp ki uzunumuzda, farzandımızda yönetmesek, uşa kafi uzundan uzun, seken seken uzun faaliyatını seken tohtatadı. Farzandımızda keç kuru nazorat kımasak, arzandımız ki hiç qayerda yuribdi, kim bilan yuribdi, o'rtog'ini uyiga dars qilgani ketib, lekin o'sha yo'ldagi tungi klubga kirib, spirtli ichimlik iste'mol qilayotgani yoki o'rtoqlar bilan o'tirgani, bu hammasi har kuni bo'layotgan holatga. O'sha yerda o'tirgan hammasi o'zbeklar, boshqa davlatdan kelib, chet el fuqarosi kelib o'tirgani yo'q, o'zimizni singillarimiz, o'zimizni farzandlarimiz, o'zimizni ukalarimiz o'tirib shu yerda aysh ishrat qilyapti, u yerdan chiqib spirtli ichimlik iste'mol qilib mast holda avtomobil boshqaryapti. Bu dunyoda har bir inson farzand kamolini ko'rish ilinjida yashaydi, lekin afsuski doim ham ularga bog'langan umidlarimiz ro'yobga chiqavermaydi. Shunday bo'lsa-da biz yana orzu qilib yashaymiz. Farzandlarimizning kichik-kichik xatolarini, erkaliklarini ko'rib ko'rmaslikka olamiz, yoshliklariga yo'yamiz. Biz e'tibordan qochirgan arzimasdek hisoblangan bunday holatlar esa kun kelib jinoyat ko'chasiga yo'l ochishi mumkin. Tungi noo'rin sarguzashtlardan qanday oqibat kelib chiqishi mumkinligini o'z tajribasida sinab ko'rgan bu yigitlar, ko'rsatuvimizni tomosha qilayotgan boshqa yoshlar, eng asosiysi farzand tarbiyasiga mas'ul ota-onalar qanday xulosa chiqaradilar, buni endi vaqt ko'rsatadi.